yapardım da, hayatımda borligidan xafa bo'lardim da, rosa yig'lardim. Endi o'ylab qarasam, agarda qaynonam shunaqa menga qilmagan bo'lganda, men bunaqa o'zgarmagan bo'lardim. Menga u ustoz bo'lib kirib kelgan ekan. Ustoz bo'lgan. Ustoz bo'lib bilmagan ekanman shuni. Endi ilohiy ayoldan keyin o'tirib qaynonam bilan ham raskopkalarda ishlab o'zimni bloklarimni topganimdan keyin qaynonamga har doim minnatdorchilik bildiraman. O'ziga ham bir kun yorildimda aytdim, ayajon dedim, oldin men sizdan juda ham xafa bo'lardim. Juda ham yig'lardim, sizga bildirib yig'laganim bor, bildirmasdan yig'laganim bor. Yuzingizga aytolgan xafachiliklarim bor, aytolmaganlarim bor. Endi o'ylab qarasam, siz meni hayotimda juda ham katta ustozim bo'lgan ekansiz. Sizga rostayam katta rahmatlar aytaman hayotimda menga ustozlik qilganingiz uchun. Siz meni hayotimda o'sha vaziyatlarda bo'lganingiz uchun. Agar siz bo'sh qo'yib tashab qo'ygan bo'lganingizda, demak, men kurashish nimaligini. Bir umr bloklarim bilan, toshlar bilan og'ir musor yuklar bilan yashashim kerakligini bilmadim. Ko'tarib yurib shu holatda yashab o'tib ketaverardimda. Bilmasdan o'tib ketgan bo'lardim dedim. Siz menga shu ustozlikni qilmaganingizda. Endi hozir ulardan ham minnatdorman. Ular ham o'zgardi. Bansada yotganimda bilasizmi, menga hali men yozilmadim. Uje menga iloh hayolda shunaqa anglashlar kelishdi boshladi. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, joning sog' bo'lsin bolam. Bollaringni boshiga omon bo'lib, esolomon shu ostonamdan kirib kelishingni xohlayman dedi. Qaynonangiz shunaqa yig'ladi. Qaynonam aytdi, shunaqa men zloy bir qanaqadir ilon derdimda, ilon juda ham qo'rqinchli xotin bu deb shaqa etardimda. Qaynon qarangda, men qancha negativ tarqatgan sarim atrofimga. Iloh ayolda anglaganmanda shuni. Shu meni hayotimga juda ham kuchli energiya vibratsiya bilan kirib kelaverganda, bilmaganman-ku endi. Pozitivni hech bir turini ko'rmagan, bir donasini ham ko'rmaganman o'sha paytda. Endi o'ylab qarasam, qancha man noligan sarim, ular menga o'sha ichimdagi nolishimmi, ichimdagi dasturimmi zo'r qilib rol ijro etib bergan ekanlar menga. Ko'rsatib bergan. Shuni ham menga ko'rsatib bergan. Juda ham chiroyli. Endi dasturimni bugungi kunda qanday munosabatlardasizlar? Bugungi kunda ajoyib munosabatlar. Ajoyib va super munosabatlar. Ertalabdan yaxshi gapirish, yaxshi mehr ulashish, farzandlarim bilan ham juda ham chiroyli ochilib ketdik. Ular ham uje ular menga qo'shilib ilohiy ayolni bilaman. Men ichimda qanaqa dasturlarni olgan bo'lsam, men ularga aytdimman, sen shuni qilishing kerak shu dasturni. Ular mandan ham oldin oladigan bo'lib qoldi-da uje. Chunki men o'zimni o'zgartirmadim. Ko'rganini qiladi-da, qush inida ko'rganini. Ona o'zi. Ha, men farzandlar o'zi o'zgaradi. Aytadi-ku, farzandingni tarbiya qilmagin, o'zingni tarbiya qil deydi. Eshitgan bo'lsangiz kerak. Agar ota-ona o'zini o'zi tarbiya qilsa, qush inida ko'rganini qiladi. Ya'ni xohlasak ham, xohlamasak ham farzandlarimiz bizga o'xshagan bo'ladi. Biz o'zgarsak, ular ham o'zgaradi. Va sizda xuddi shu narsa bo'lganda axir. Ustoz, yana bir narsani juda ham katta anaqa o'zimga har doim ichimdan sizga sevgi yuboraman-da. Mayli, ustozim men hozir bog'lana olmasa ham, sizda endi necha mingta o'quvchi, siz haligacha ham o'qiysiz, izlanasiz, bizga yangiliklarni berishga harakat qilasiz. Qalban sizga sevgi yuboraman, minnatdorchilik bildiraman. Sizni energiyangizga ulanishga harakat qilaman, ongimga ko'rsataman-da shu. Bo'ldi, ko'rmasiz. Endi men shu narsa